Hammaga xayrli kun, hurmatli kuzatuvchilar. Akalar, bugun 2025-yil, 25-may 2007-yil bolalarida tabriklab qolamiz. Bugun bitiruv kechasi bilan. Akalar, biz ushbu xonadonimizga yetib kelganmiz, obyektimizga. Qaranglar, juda ham olov bo'lib, juda ham go'zal bo'lib chiqdi. Andijon viloyat Marhamat tumaniga yetib kelganmiz. Xo'p, bir qator tanishtirib o'tamiz akalar. Sokolga Angola Black kerama granitidan qilib berganmiz. Razmeri 60 ga 60, 1 kvadrat metrini 175 ming so'mdan hozirgi holatida sotilyapti. Buni o'rnatib berishimiz endi usta haqisi 1 metri, xuddi mana shu joyimiz 120 ming so'mdan o'rnatib berilgan va mana bunday plintus qilib berganmiz, 15 ming so'mdan plintusiga olingan. Xo'p, hammasini qisqacha qilamiz chunki bu yerda juda ham katta obyektimiz akalar. Burchatka ishlarini qilib berganmiz. Va polniy mana shu kerama granitga oid zina bo'ladimi, hamma ishlarni qilib berganmiz. Operator yaqinroq olib kelasiz. Qaranglar, juda ham go'zal bo'lib chiqqan akalar. Tombalarni ham narxi xuddi shunaqa bo'ladi. Demak, 1 metriga usta haqisi 120 ming so'm bo'lsa, materiali 175 ming so'mdan material sotib olingan va Akfix kley, dubl mix, mayda chuyda narsalar ishlangan. Eng go'zal joyi mana bu zinaga e'tibor beringlar, juda ham chiroyli chiqdi. Bu zinamizda 1 metr akalar 100 ming so'mdan usta haqi olingan. Burchatka Angola Black granitidan chetlarini tachit qilib, chaqlab qo'yib berilgan. Prosta artilgani yo'q, shunga negativchilar so'kmaysizlar degan umiddamiz. Qaranglar. Endi burchatkamizni razmeri akalar 30 ga 30 razmerda. Burchatkaning razmeri 30 ga 30. Astana Face. Akalar, bu burchatkamiz narxi 73 ming so'm qilib berilyapti. O'rnatib berishimiz endi joyda holatiga qarab kelishilinadi. Qaranglar, bu tomon ham juda ham chiroyli chiqqan. Gap bo'lishi mumkin emas. Kimgadir shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, hoziroq qo'ng'iroq qilaverasizlar. Agar yoqsa bitta like bilan podpishka qilib qo'ysa bo'laveradi. Biz manzillarimizni eslatib o'tamiz. Farg'ona viloyat Bog'dod tumanidan ustalar ham, ishlab chiqarish sexlari ham Bog'doddan akalar. Toshkentga kelishilgan holatda chiqiladi. Hozircha vodiy bo'ylab bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Sirazi borib o'lchab hisob kitobini qilamiz.